Pul kerakmi? 20 000 dollardan 820 000 dollargacha 8 faizli kreditimizga nima deysizlar? Eslatib o'taman, 20 000 dollar olsanglar, oylik to'lovinglar 300 dollardan to'g'ri keladi. Shunda 10 yil davomida sizlar 20 000 dollaringlarga 15 899 dollar qo'shib beryapsizlar, xolos. Общий 20 000 dollarni 10 yil ichida 35 000 dollar qilib yopyapsizlar. Bunaqa sharoit hech qaysi bankda yo'q. Eslatib o'taman, yana 20 000dan 820 000 dollargacha O'zbekistonni barcha viloyatlariga emas, Toshkent shahar va Toshkent viloyati, ya'ni Zangiotadan Kelesgacha beriladi. Sizlardan talab qilinadigan narsa noturar joy yoki turar joy majmuangizni bemalol bizga qo'yib, bu kreditimizdan foydalansanglar bo'ladi. Noturar joylardan, ya'ni kafe, restoran, magazin, zavod, apteka, fabrika, любой narsanglarni qo'ysanglar bo'ladi. И turar joy uyinglarni ham qo'yib olsanglar bo'ladi. Eslatib o'taman, hech qanaqa oylik ish haqlar, kafillar kerak emas, ya'ni davlat ishida ishlashi shart emas, hech qanaqa sizni aylanib turgan firmalar ham bo'lishi shart emas. Yangi firma ochib, o'zimiz sizga nomingizga оформление qilib, 8 foizdan kreditlarimizni taqdim etamiz.